Şu maktabning 11-5 sınıfıda sınıf rahbarlık kılaman, ham İngilizce'den ders veremem bunlarga. Men rahbarlık kılayotgan sınıfta 80% okuyucular İngilizce faniga juda ham qiziqishadi. Bundan tashqari dasturlovchilik, IT yo'nalishlariga qiziqishadi. Okuyucularımni 6 sınıf o'rtalarida o'sha ingliz tilidan maktabda bo'ladigan to'garaklarga qatnashib, undan tashqari maktabdan tashqari o'quv kurslariga qatnashishni yo'lga qo'yganman. O'quvchilarimda ingliz tilidan xalqaro darajadagi IELTS sertifikatlari va milliy darajadagi 0dan turli xil darajadagi sertifikatlarga ega bo'lishdi. Mana shu 11 sinf o'rtalariga kelib 5 nafar o'quvchim xorijiy davlat universitetlarga muddatidan oldin talaba bo'lishdi va ba'zilari 63%, 50%, 43%, 26% darajadagi grantlarni yutib olishdi va ba'zilari hali keladigan javob xatlarini kutib turishibdi. 20 tadan ortiq universitetlarga hujjat topshirishgan. O'quvchilarimda bitta narsa bor-da, maktab direktorimizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ularga motivatsiyani ko'proq Maloqa topa tomonidan juda ham katta motivatsiya oladilar. Hamma o'qituvchilarga xohlardim mana shunaqa natijalarga erishishini, o'quvchilarni orqasidan faxrlanib yurishini, ularning yutuqlaridan quvonib yurishini. O'qituvchiga bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Hozir 20 ta universitet topshirdim. Universitetlar qabul qilish jarayoni sal uzoq kutiladigan jarayon. Hozircha 20 ta universitetdan 6-tasi qabul qildi. Ulardan University of Arizona $9,000 grant berdi. Ya'ni 60% grant. Keyingi universitetimiz Columbia College Missouri, u ham Amerika davlatida joylashgan bo'lib, kontrakti $24,000 bo'lib, unda menga $14,000 grant bergan Columbia College tomonidan. Undan keyingi Iowa State universiteti, u dunyo bo'yicha top 289-chi o'rinda turadi. Undan $3,000 grant berilgan. Keyingi universitet Missouri universiteti hisoblanadi. Missouri'dan keyin Las Vegas universiteti ham yaqinda xabarni oldim. Ya'ni meni qabul qilgan ekan. Va oxirgi universitetimiz Indianapolis universiteti, ham Amerika shtatida joylashgan. Va qolgan universitetlarning javobini hali ham kutyapman. Endi javob berishadi. Eslayman, shu IELTS topshirishimdan 1-2 oy oldin shu kechalari uyqularimdan kechib, o'sha darslar qilib, reading, listening, writing, speaking tayyorlanib chiqqanlarim. Boshida rosa qiynalganman, shu so'zlarga, talaffuzlarga unchalik tilim kelishmagan, keyin ustozimiz yordam bergan o'shalarni o'rganib, o'z ustimda ishlab, asosan o'rganib rivojlantirganman. Undan tashqari sinfdoshlarimiz bilan darsdan keyin speaking kurslar tashkil etib, guruhlar tashkil etib, birgalikda muloqot qilib, speaking darajamizni, listening darajamizni bir-birimizga yordam berib oshirganmiz. Shuning uchun sinfimiz bilan barchamiz ingliz tiliga qiziqamiz, hammamiz shu ingliz tilini ko'p yaxshi natijalarga erishganmiz. IELTS'ga topshirib, 6.5 darajani qo'lga kiritdim. Bundan tashqari, o'zim ham kimyo va biologiyani o'rganaman. Kelajakda shu shifokor bo'lmoqchiman va 1 oy oldin kimyodan ham milliy sertifikatga ega bo'ldim. In like learning centers as well. So, yeah, there are several opportunities. 12 chet el universitetlarining 3-tasiga grant asosida qabul qilinganman. Bular Columbia College, Arizona universiteti va Green River Amerikaning kollejlari. Bulardan men Green River kollejga 26% grant asosida qabul qilindim. Columbia College'ga esa 13%lik grant asosida qabul qilinganman. Kelajakda business management bilan IT yo'nalishida o'qib, O'zbekistonda o'z yurtimda biznes maktabini ochish xohishim bor va IT informatika texnologiyasi maktablarini ochib, o'z faoliyatimni yo'lga qo'ymoqchiman.